o'rtoqlar, ko'pchilik mana bir richak qo'yganimdan keyin so'radi, ko'rsating, tegidan qanaqa turibdi, qanaqa qo'yiladi, nima qilish kerak, nech pul, shunaqa savollar bo'ldi. Instagramda ham, Telegramda ham. Shuning uchun mana bunaqa joyga olib keldik mashinani, podiyum bor joyga. Endi bu yerda hozir ko'rsataman sizlarga. Mana richaklar. Bu men olgan richak maksimalniy o'sha standartiga to'g'ri keladi. Ya'ni bu ko'pchiliklarda stabilizator bukish kerak bo'ladi yoki mamtikimda tuxumga o'xshagan narsa bor, ladani anaqasi detali, o'shandan perdelka qilib qo'yiladi shotga. Chunki mana bu krepleniyasi boshqacha bo'ladi. Stabilizator krepleniyasi o'shanga qo'yiladi. Bu ana ko'ryapsizlar, standart, hech narsa perdelka bo'lgani yo'q, o'zi qandoq bo'lsa shundoq qo'yildi. Buni faqat shu bitta nyuans emas, endi bu plus taraf deb ko'rsak ham bo'ladi. Prujinani qo'yayotganda kaltalatib qo'yish kerak bo'ladi yoki kalta prujina qo'yish kerak bo'ladi. Bitta anaqasi shu, perdelka bo'ladigan joyi shu. Mana bu yerda keyin ozgina nyuans bo'ladi. Bu endi xadavikka anaqasi ishi, bu yerda chaqlanadigan joyi bo'ladi. O'shani chaqlab qo'yiladi. Xullas shu, mana keyin maksimalni qo'yayotgan paytda esingizda qolsin, 4 tala sharovoyi verxniy qo'yinglar. Verxniy nijniy bo'ladi-ku o'zi sharovoy. Sharovoy hammasiga 4 tasiga verxniy sharovoy taqinglar. Chunki bu vyvorot ko'payadi, burilganda g'ildiri sal yotadi. O'shani hisobiga pastdagi sharovoy faqat bitta направленияda buriladigan bo'ladi, tepaniki krugovoy bo'ladi. O'shaning uchun qiynalib qolmasligi uchun, vyvorot yaxshiroq bo'lishi uchun 4 ta verxniy richak qo'yiladi komplekt. Boshqa nyuans yo'q. Endi o'g'otgan richaginglarga bog'liq. Maksimalni ko'ringlar, mana shunaqa standartning o'rniga tushadigan richak olsanglar qiynalmaysizlar ertaga. Shu. Endi bitta orqani ko'ramiz. Mana orqasi. Ko'rgan bo'lsanglar, Instagramda ham, YouTube'da ham chiqdi. O'zim yasadim. Mana bu tagani, orqa chastini tagani, mana bu perdelkani. Bu cho'ktirganda, ko'tarilganda o'rtadagi ayga buraladi. Mana bu zadniy mostni o'ngga chapga sursa bo'ladi. Mashinani to'g'ri cho'ktirish, to'g'ri ko'tarish uchun qo'yiladi bu narsa. Orqada boshqa perdelka yo'q. Endi mashinani yurishiga keladigan bo'lsak, mashinada o'sha manevr qilganingizda ancha mashina o'zini tetik tutishni boshlaydi eski holatiga qaraganda. Chunki mashina cho'p ancha pasayadi oldingidan. Oldi o'sha richak qo'yganingizdan keyin baza sal kengayadi. Ya'ni oldi shirokiylashadi, o'shani hisobiga ustuvchilik ko'payadi mashinani. Keyin shu manevrlarda g'ildiraklarni burilishi yaxshilashadi. Vyvorot, ya'ni g'ildirak burilishlari oldingiga nisbatan effektivliroq bo'ladi. Chunki g'ildiraklar ozgina uklon bilan buriladi, ya'ni yotadi. O'shani hisobiga burilishligi kirish yaxshilashadi. Srazu seziladi bu narsa. Keyin radius, burilish radiusi kichrayadi.
oldin misol uchun taxminan hisoblaganda 7 metrni orasida burilayotgan bo'lsanglar, bu burchaklarni qo'ygandan keyin taxminan 5 metrlarda razворот qilib olsanglar bo'ladi. Keyin prujina bu richaklarni qo'ygandan keyin iloji boricha mashinani cho'ktirish kerak. Yana ham yaxshiroq bo'lishi uchun, yo'lni yaxshi ushlashi uchun cho'ktirib, g'ildiraklarni ham yengilroq, shirokiyroq g'ildiraklardan taqish kerak. O'shanda zo'r bo'ladi. Hozir oldin xadovoyimni o'zgartirishdan oldin kelib ko'rgandim bu yoqqa. Endi mana birinchi marta xadovoy deganimdan keyin keldim. O'zgarish vashti kolosalniy. Katta o'zgarish bo'lgan. Qisqa qilib aytganda mazza qilaman. Mana bunaqa pavrotlarga tezlikda kelishga qo'rqmasa ham bo'ladi. Yo, okey. Xullas, maslahatim qilinglar bu narsani. Klassikaga zarur, bunaqa narsa qilish zaruriyat deb o'ylayman. Chunki shahar ichida yurish juda ham qiyinlashib ketyapti borgan sari. Mashina ko'p, patok ko'p. Mashinalar ichida yurish uchun ham mashina sal manyovrliroq bo'lishi kerak. Bu degani shashka qilib yurish kerak demoqchi emasman. Shunchaki pavorot ko'paygan sari mashinaga qiyinchilik, rulga, mashinani boshqaruvi qiyinlashib boraveradi. Shuning uchun qulaylik sifatida mana shunaqa narsalar chiqyapti. Buni misol uchun mashinani sport qilmasanglar ham standartni, komfortni yurishinglar uchun ham qilib qo'ysanglar bo'ladi misol uchun buni. O'shaning uchun hammaga maslahat beraman. Zo'r narsa. Dallashim gidravlika qo'yish niyatim bor. Gidravlika qo'ysa undan ham zo'r bo'ladi. Inamarkalardan, Devolardan umuman farq bo'lmaydi yurishda. Boshqaruvda, ya'ni. Sizlar bilan shu joyda xayrlashaman. Kommentariyalarda fikringizni qoldiringlar. Kelajakda yana qanaqa o'zgarishlar kutyapsizlar, nima qilsa bo'ladi, misol uchun boringlarda balki tuning qilib qo'yganlar bordir. Maslahatinglar ham zarar qilmaydi. Maslahatinglar bo'lsa, maslahatinglarni beringlar. Fikringlar bo'lsa, shu kommentariyada qoldiringlar. Videoga like bosishingizdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.